Qaysi birini sotsam yaxshi bo'ladi deb so'ragan akalarimiz uchun bugun sizlarga ikkita pogruzchikni bir-biridan farqini tushuntirib beraman. Birinchi texnikamiz 835N, operativ og'irligi 9 tonna 800 kg. Ikkinchisi esa 835H, operativ og'irligi 10 tonna. Fara qismi 835H modelda biroz kuchliroq yoritadi. 835H modelimiz kapoti tepaga qarab ochiladi va bemalol uchalayon tomondan texnik ishlarni amalga oshirish mumkin. Radiator qismi ham anchagina kattaroq. 835N modelimizda radiator biroz kichkinaroq. Kapotlar ikkala yon tomondan ochiladi va ishlarni ham xuddi ana shunday ikki tarafdan amalga oshirish mumkin. H modelimizda ushbu qism qattiq plastmasdan qilingan va toshlar tushib ketgan taqdirda ham uncha-munchaga sinmaydi. Qolaversa, orqa faralari maxsus himoyalangan. N modelimizda esa ushbu qism temirdan qilingan. 835H modelimizda toshlar bo'rtib chiqqan, qolaversa o'rta qismi ham toshdan ishlangan. 835N modelimizning tosh qismi soddaroq ishlangan. Ikkala texnikamizga ham 123 ot kuchiga ega Yuchai brendiga tegishli dvigatel o'rnatilgan. Texnikamiz salon qismiga keladigan bo'lsak, vazdushniy sideniya, magnitofon, konditsioner va boshqaruv qismi joystik orqali. Ushbu texnikalar narxi sizga qiziq bo'lsa, quyidagi raqamlarga bog'lanishingiz va to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Megavan professionallar tanlovi.